Hurmatli jurnalistlar, Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichi 3-tur o'yinlari doirasidan o'rin olgan Bunyodkor hamda Zobaxon uchrashuvidan keyingi matbuot anjumanini boshlaymiz. Va dastlab mehmonlar bosh murabbiyi Gulmuhammadiy hamda darvozabon Rashid Mazahiri savollarga javob berishadi. Demak, savol-javob ko'rishdan oldin uchrashuv haqidagi fikrlar bilan tanishamiz. Coach, your comments regarding today's match. Just, I will take one glass of water, and of course. So, now again. Hi, everybody. We knew that hammaga xayrli kun. Demak, biz bilgandik bugungi o'yin juda ham og'ir kechishini. Both team har ikki jamoa ham juda ham yaxshi o'yin namoyish etdi va tajovuzkor o'yin ko'rsatdi. We had enough himoyada juda ham tartibli harakat qildik va aynan himoya himoyaviy o'yinimiz bugun yaxshi o'xshadi. Futbolchilarim o'zlarini bugun yurakdan o'ynashdi va o'zlarining eng yaxshi o'yinlarini namoyish qilishga harakat qilishdi. Bugun ularning o'yinlaridan qoniqdim. Har ikki jamoada ham gollar kiritish uchun juda ham ko'p vaziyatlar bo'ldi, lekin ulardan foydalana olishmadi. Har ikki jamoa darvozaboni bugun menimcha o'zlarining eng yaxshi o'yinlaridan birini namoyish etishdi. Umuman olganda bir ochko qo'lga kiritganimizdan xursandman. Keyingi uchrashuv endi bizning maydonimizda Isfahonda bo'ladi va u o'yin bugungidan ko'ra ancha osonroq kechadi biz uchun. Played very good. Finally, I am proud of my futbolchilarim yurakdan o'ynagani uchun ham ular bilan faxrlanaman. Just because they played with their heart. Salom. Hammaga salom. Bugun juda ham qiyin o'yin bo'ldi Bunyodkorga qarshi. O'yinga 3 ochkoni qo'lga kiritish uchun kelgandik. Bu narsa amalga oshmadi, lekin 1 ochko ham biz uchun juda ham yaxshi natija deb hisoblayman. Bugungi uchrashuvda eng yaxshi futbolchi deb topilganimdan xursandman va hammaga rahmat. Biz bu o'yinni unutamiz. Bu o'yin yakunlandi va kelasi o'yinlar haqida o'ylashni boshlaymiz va keyingi o'yinlar biz uchun yaxshiroq natija olib keladi deb umid qilaman. I think this group is one of the bu guruh Osiyo Chempionlar Ligasidagi eng qiyin guruhlardan biri deb hisoblayman. Bu yerda juda ham yaxshi saviyali jamoalar yig'ilgan, Bunyodkor, Nasr hammasi kuchli jamoalar hisoblanadi va bu guruhdan chiqish oson bo'lmaydi va oxirigacha guruh bosqichi oxirigacha barcha jamoalarda imkoniyat saqlanib qolsa kerak deb hisoblayman. Kimdir alohida ko'rsatmagan bo'lardi. Have chance to qualify, I think, for next round. I think they had three substitution players that they come in second half. They birinchi bo'limda himoyada tartibli o'ynash asosiy vazifamiz edi. Ikkinchi bo'limda esa ular 3 ta hujumkor, juda ham kuchli futbolchilarni maydonga tushirishdi hamda demak, biz hujumga berilib keta olmasdik. Ular doimiy ravishda bizni himoyamizni bosimda ushlab turdi. Shuning uchun ham asosiy e'tiborni himoyaga qaratib, qarshi hujumda gol urishga harakat qildik va o'yinga asosiy rejamiz ham mana shundan iborat edi. Hujumga o'tib ketmaganimizni sababi ular ikkinchi bo'limda hujumkor futbolchilar tushirdi hamda bizni himoyamizga bosimni oshirdi. There are many reasons happened this and asosiy sabab bizda yaxshi yosh futbolchilar ko'p hali ham, lekin asosiy sabab ularga yetarlicha mamlakatimizda futbolga yetarlicha shart-sharoit yaratib berilmayotgani. So'nggi paytlarda o'sha shart-sharoit yaratib berish borasida mamlakatda bu sohaga ko'p ham ahamiyat berilmayotgani shunga sabab bo'lyapti deb hisoblayman. Eng asosiy sabab mana shu futbolga bo'lgan shart-sharoitlarni yaratib berishda oqsayotganimiz. I don't know anything about where we must play against Saudi Arabia. Men faqat AFC just AFC OFK tomonidan bizga faqat bu o'yin neytral maydonda bo'lishi aytilgan. Boshqa qachon o'ynashimiz, qayerda o'ynashimiz va nima uchun o'ynashimiz hali bizning oldimizda. Aynan xuddi shunaqa javob bo'ldi. Thank you very much. Thank you.
Teşekkürler.